7 dars mavzu kompyuterning qo'shimcha qurilmalari. Hozirgi kunda biror ish yurituvchini yoki korxona ish faoliyatini printer, skaner, faks, modem, web kamera, ovoz kuchaytirgich, quloqchin kabi vositalarsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Albatta, siz ular haqida eshitgansiz va ulardan foydalanib kelmoqdasiz. Bu qurilmalar va vositalar kompyuterning asosiy qurilmalari hisoblansa-da, insonlarning kundalik hayotidagi ularga ehtiyoj juda katta. Keyin bu qurilmalar bilan yaqinroqdan tanishib chiqamiz. Nomlarini toping. Rasmda berilgan narsalarning nomlarini topishga harakat qilib ko'ring. Masalan, sistema bloki, web kamera, Wi-Fi, printer, skaner. Kompyuterning tashqi qurilmalari yordamchi qurilmalar deb ham aytiladi. Ularning vazifasiga ko'ra ma'lumotdan kiritish qurilmalari, ma'lumotlarni kompyuterdan chiqarish qurilmalari, ma'lumotni ham uzatish ham qabul qilish qurilmalariga ajratish mumkin. Kompyuterlar qo'shimcha qurilmalarsiz ham ishlay oladi, ammo ularsiz axborotni izlash, qayta ishlash, tashqi xotirada saqlash, uni chop etish yoki uzatish amallarini bajarib bo'lmaydi. Kompyuterning tashqi qurilmalaridan birisi eng ko'p ishlatiladigan printer. Printer kompyuter xotirasidagi ma'lumotlarni qog'ozga chop etib beruvchi qurilma. Printerning bir nechta turlari mavjud. Ular pufaygichli, lazerli, matrisali, ko'p funksiyali rasmdan ham ko'rishlaringiz mumkin. Ikkinchi qo'shimcha qurilmamiz skaner. Skaner qog'ozdagi matn yoki tasvirlarni kompyuter xotirasiga kiritadi. Kompyuter esa xotirasiga olingan axborotni maxsus dasturlar yordamida qayta ishlashga yordam beradi. Skanerning rasmi. Skanerning ham bir nechta turi mavjud. Birinchisi barabanli, planshetli skaner, qo'l skaneri. Kompyuter faqat matn, rasm, chizmalargina emas, balki tovushli axborot, muzika, video, filmlarni ham uzatuvchi texnologiya hisoblanadi. Ammo bunday turdagi axborotni uzatish ovoz kuchaytirgich, mikrofon yoki quloqchinlarsiz amalga oshirib bo'lmaydi. Ovoz kuchaytirgich, mikrofon, quloqchin, musiqa aksessuarlari, video yoki film shaklidagi axborot tovushlarini uzatish yoki yozib olish uchun qo'llaniladi. Rasmdan ovoz kuchaytirgich, kolonka, mikrofon, quloqchin rasmlari. Rang-barang reklama, gazeta, jurnallar, yer landshafti xaritalari, muhandislik chizmalari kabilarni oddiy printerda chop etishning imkoniyati yo'q. Buning uchun maxsus chop etish uskunalar yaratilgan bo'lib, ular plotter, 3D printer va keng formatli printer deb yuritiladi. Ular katta hajmdagi rasm va tasvirlarni chop etish qurilmasi hisoblanadi. Rasmdan birinchi rasmdagi plotter, uchinchi rasmdagi 3D printer, ikkinchi rasmdagi 3D printer, uchinchi rasmdagi keng formatli printer rasmi. Kundalik hayotimizda muhim o'rin egallagan internet xizmatlari modem deb ataluvchi qurilmalarsiz tasavvur etish qiyin. Uning asosiy vazifasi uzoq masofada joylashgan kompyuterlarga ma'lumotlarni telefon tarmog'i orqali tez uzatish va qabul qilishdan iborat. Modem tovush analog signallarni raqamli signallarga va aksincha raqamli signallarni tovushli signallarga o'girib beruvchi qurilma. Modemning ham bir nechta turlari mavjud. Rasmda ko'rib turgansiz simsiz modem, Wi-Fi, USB, ichki modem, tashqi modem. Hozirgi kunda kompyuterning deyarli 50 dan ziyod qo'shimcha qurilmalar vositalari iqtisod, fan, tibbiyot, avtomobilsozlik, kosmonavtika, robototexnika kabi sohalarda keng va samarali qo'llanib kelmoqda. Rasmdan yana bizga bugun o'tgan printer, web kamera, proyektor, elektron bor, elektron daskalar, OR ochkilar kiradi. Dars tugadi.